Bir masjid imomi hikoya qiladi. Masjidda imomlik qilib dars berib yurganimda bir kishi kelib burchakda o'tirar. Juda qayg'uli yig'lar edi. Men biror dardi bor, muammosi bor deb o'ylab u bilan borib gaplashmoqchi bo'ldim. Lekin nasib qilmadi. Bir kuni uning o'zi meni oldimga keldi. 10 daqiqangiz bo'lsa, men siz bilan gaplashmoqchi edim dedi. Men Allohga qasamki, men ham sen bilan gaplashishni xohladim. Ammo Alloh nasib qilmadi. Ayt, sening darding nima? Men minibus, avtobusning kichkinasini haydovchiman. İşim yaxshi edi, yaxshi pul topar edim. Bir kun qarindoshlarim kelib menga bankdan kredit beryapti. Sen ham kredit olib, yana bir nechta minibus olib ishlat. Hozir topayotganingdan bir necha barobarini Alloh senga beradi deyshti. Boshida yo'q, foiz harom. Qanday qilib musulmon foizga minibus oladi dedim. Lekin dunyo shirin ko'rindi. Insonlarning va shaytonning vasvasasi bilan kredit olib 4 ta minibus oldim. Ishlarim yurishib ketib yana minibus ustiga minibus. Minibus ustiga minibus oldim. Mulkim ko'payib ketdi. Davlat qo'limdan olib qo'yilmasin. Va yana boshqa tushuncha bilan yangi olgan minibuslarni bir qismini singillarimni, bir qismini pochchamni va yana bir qismini xotinimning nomiga o'tkazib qo'ydim. Foiz olganimdan vijdonim qiynalib yurardi. Bir kun o'zimga o'zim aytdimki, agar o'sha oyat to'g'ri bo'lsa edi, Alloh foiz yeganlarga urush ochdi oyati. Men shuncha foiz oldim. Alloh menga jang ochsa edi, menga biror musibat jo'natardi dedim. O'zini vijdonini tinchlantirish uchun Allohning hikmatlarini inkor etishni boshladi. Shu kunlarning birida aloqasiz masala bilan doktorga bordim. Doktor mendan ust-ustiga tahlillar so'raganida bir narsa bo'lganidan shubhalandim-da, buncha tahlillar olyapsiz, menda biror muammo bormi deb so'radim. Shunda doktor, oq qon butun tanangizga yoyilibdi. Umringiz ham ko'p qolmagan, lekin davolanishingiz mumkin dedi. Keyin men topgan mulkni 10 minibuslarni bitta-bitta sotishni boshladim. Davolanishga pulim qolmay, singlimni nomiga qo'ygan minibuslarni sotishlik uchun oldiga bordim. Minibuslarni sotmoqchiman dedim. Singlim, bu minibuslar seniki emas. Biror guvohing bormi? Bu seniki ekanligiga dedi. Boshqa singillarim ham hammasidan shu javobni oldim. Oxiri xotinimga biz turgan uyni sotaman, davolanishimga pulim qolmadi dedim. Xotinim, siz butun bor budumizni sotdingiz. Davolanganingiz bilan uzoq yashamaysiz. Siz ketsangiz, sizdan bir narsa qolsin deb uy xotinimni nomida edi. Uyni bermadi. So'ng uydan chiqib ketdi-da ajralishga va nafaqaga meni ustimdan da'vo ochdi. Buncha ketma-ket musibatlardan keyin men o'zimga o'zim aytdimki, Alloh Al-Halim oti bilan mening jazoimni kechiktirdi. Faqat meni o'zim haddimdan ochdim. Allohga tavba qilishni o'rniga agar bu oyat to'g'ri bo'lsa, meni 10 marta jazolardi deb o'yladim. Hozir
Dori olishga pulim yo'q. Kechagi kungacha yaxshilik qilgan yaqinlarim bugun meni tanimayaptilar. Xulosa. Ha, dindoshlar, kim Allohni g'azabiga qolsa, unga hech kim yordam bera olmaydi va yordam bermaydi ham. Hozir ham bank ishida ishlayotganlar, foiz olib foiz berayotganlar balkim ishlari yurishib turgandir. Lekin Allohga urush ochgan inson hech qachon najot topmaydi. Hech qachon. Jazosi bir muddatga kechikishi mumkin xolos. Jazo muqarrar. Jazo kelmasidan tavba qilib tilsalar o'zlari uchun yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lardi.